O'zbekiston Respublikasi prezidentining ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarning mehnat bilan bandligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni ijrosini ta'minlash maqsadida 40 ta davlat unitar korxonalari tashkil etilib, ulardan 23 tasi ishlab chiqarishga ixtisoslashgan, 17 tasi qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan. Joriy yilning 11 oy davomida ushbu korxonalari tomonidan 219 milliard so'mlik 66 turdagi mahsulotlar ishlab chiqarilib, shundan 15.2 milliard so'm daromad olindi. Ishlab chiqarish yo'nalishi bo'yicha agar bo'lib nima qiladigan bo'lsak, davlat unitar korxonalari tomonidan ishlab chiqarilgan 168.6 milliard so'mlik mahsulot iste'molchilarga yetkazib berildi. Shundan 30 milliard so'mdan ortiq mahsulot Ichki ishlar vazirligi buyurtmalari asosida, 2 milliard so'mlik mahsulot Mudofaa vazirligiga, 75.2 milliard so'mlik mahsulotlar shahar qurilish va qishloq qurilish investorlari orqali qurilish materiallari yetkazib berildi. Navoiy viloyatida ishlab chiqarilgan 155 ming dollarga 2 ming tonnaga yaqin qurilish ohagi Qozog'iston Respublikasiga eksport qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 2019 yil 29 yanvardagi 4138 sonli qaror talablari asosida davlat unitar korxonalarida 48 ta yangi ishlab chiqarish sexlari tashkil etildi. Bu tikuvchilik, mebel, beton mahsulotlari, sun'iy va tabiiy toshlar, quruq qurilish qorishmalari, poyabzal, xo'jalik sovuni, plastik eshik va romlar, suvenir mahsulotlari pishgan g'ish ishlab chiqariladi. Bundan tashqari 10 ta davlat unitar korxonalari tarkibida alohida qurilish ta'minlash brigadalari tashkil etildi. 260 dan ortiq jazo muddatini o'tayotgan mahkumlar tomonidan 17 ta obyektlarda 50 milliarddan ortiq shartnoma asosida qurilish ishlari olib borilgan. Shu bilan birga mahkumlarni kasb-hunarga o'rgatish maqsadida Respublika hunarmand uyushmasi bilan o'zaro hamkorlik yo'lga qo'yildi. 1285 nafar mahkumlarga kasb-hunar sirlari o'rgatilmoqda. 272 nafar ustoz shogird maktablari tomonidan mahkumlarga sertifikat berildi. Qishloq xo'jaligi ixtisoslashgan davlat unitar korxonalari yer maydoni 26 ming gektardan ortiq. Bu yerlarda bevosita paxta, g'alla, sholi, kartoshka, sabzavot, dukkakli ekinlar va chorva mollari uchun oziq-ovqat mahsulotlari yetishtiriladi. Shuningdek, bizda chorvachilik sohasida 4 mingdan ortiq yirik shoxli mollar, 23 mingdan ortiq mayda shoxli mollar, 400ga yaqin otlar, tuya, paranda parvarishlanmoqda. Mazkur mahsulotlarning barchasi davlat ehtiyojlari va yopiq turdagi jazoni o'tash muassasalariga yetkazib beriladi. Bevosita o'zimiz ta'minlaymiz oziq-ovqat mahsulotlari bilan. Bugungi kunda tizimdagi davlat unitar korxonalarida zamonaviy ishlab chiqarish dastgohlarini olib keltirish, ilg'or texnologiyalarga asoslangan ishlab chiqarish liniyalarini joriy etish borasida qator ishlar amalga oshirildi, xususan 11 oy davomida xorijiy korxonalar bilan zamonaviy texnologiyalarni olib kelish yuzasidan Agrobank, Respublika Agrobank tomonidan ajratilgan 614 million dollar miqdordagi imtiyozli kredit mablag'lari o'zlashtirildi ma'shiy yilning o'zida. Ushbu mablag'lar hisobidan 7 ta ishlab chiqarish liniyalari, 2 ta zamonaviy issiqxona tashkil qilish, 6 ta maxsus texnika vositalari xarid qilish rejalashtirilgan bo'lib, xorijiy respublikalar bu Xitoy, Koreya, Turkiya kompaniyalari bilan shartnomalar imzolangan. 8 gektarda issiqxona, 2 ta muassasada 4 gektardan zamonaviy mozaika mayoliki bu tabiiy toshga bezak berish, pardozg'ish ishlab chiqarish liniyalari olib kelindi. Rejalashtirilgan tadbirlarni amalga oshirish natijasida 4 mingga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi va ushbu ish o'rinlarida 5 mingtaga yaqin mahkum eksmenida qo'shimcha ish bilan ta'minlanadi. Shu bilan birga joriy yilning yakuniga qadar davlat unitar korxonalari tomonidan 250 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarish hamda 20 milliard so'mdan ortiq daromad olish rejalashtirildi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi va uning hududlaridagi
aholi bandligiga ko'maklashish markazlariga o'tgan vaqt davomida 7761 nafar ozodlikdan mahrum qilingan shaxslar murojaat kelib tushgan. Ushbu murojaatlarning 389 nafari ayollar, o'sha 944 nafari o'sha ya'ni yoshlar, ya'ni 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni tashkil etadi. Shu murojaat qilganlardan 7154 nafari mehnatga loyiqatlar hisoblanadi. Uni qolganlari esa o'sha nogironlik nafaqasiga chiqqan, pensiyaga chiqqan yoki o'sha tibbiy muassasalarga davolanishga yuborilgan. Bugungi kunda o'sha aholi bandligiga ko'maklashish markazlari yordamida yo'llanma orqali o'sha 1789 nafar ishga joylashdi. Shundan 624 nafari ya'ni kvotalangan ish o'rinlariga ishga joylashtirildi. 272 nafari haq to'lanadiga jamoat ishlariga jalb etildi. Shuningdek, ushbu toifadagi shaxslarning 3798 nafari ya'ni mustaqil ish bilan ta'minlangan, 2101 nafari mustaqil ravishda tashkilot va korxonalarga ishga joylashgan bo'lsa, qolgan qismi norasmiy sektorda. Shu bilan birgalikda aholi bandlik ko'maklashish markazi tomonidan o'sha jazoni ijrosi muddatidan qaytgan fuqarolarning 11 nafari, ya'ni kasbga o'qitish, qayta tayyorlash, malakasini oshirishga yuborilgan. 13 nafariga ishsizlik nafaqasi tayinlangan. Ya'ni 10 nafari o'quv kurslariga jalb qilingan. Qolganlariga pensiya tayinlangan. Mehnat bozorida ish topishga qiynaladigan, ijtimoiy himoyaga muhtoj shaxslar toifasiga o'sha jazoni ijro etish muddatidan qaytganlar ham kiradi. Agar 2020 yilda hozir rejalashtirildi, ya'ni 5590 ta ish o'rni zaxiralab qo'yildi.